2024-yil zavod propan, zavod xolodilnikligidan ko'rsatamiz. Refrigeratorligi Kia Bongo 1 tonnaligi, 1 tonna 200 ligini bundan oldingi videolarda ko'rsatgandim. Holatlari juda ham a'lo darajada. Mashinamiz salonlari juda ham pokiza holatda turibdi. Avtomat korobka, o'sha pultlik, start stoplik, monitor, задний вид, video registrator, obduf, обогрев, undan keyin nima klimat kontrol, yarim sensorli, hamma narsasi bor. 2024-yil. Hop, butkalarning holati ham juda ham a'lo darajada. Oyoq qo'yadigani bor. Zavodskoy propani. Hop, butkasini ko'rsatamiz. Hop, yonboshga tegib qolmas ekan. Juda ham chiroyli holatda, endi yangi 2024-yil ishlab chiqarilgan. O'ziniki bu poddelka qilinmagan, mana shunaqa kanallari bor, ko'rsanglar. Hali oddiy butkaga nima poddelka qilib, butka refrigerator o'rnatib olishyapti, unchalik effekt beravermaydi. Mana bu o'zini kanallari bo'ladi, zavodskoy xolodilniklarda. Keyin mana panelining qalinligi ham 8 sm bo'ladi buniki. Ulardagi 3 sm bo'ladi. Nima oddiy izotermiz butkalardagini paneli, mana tashqaridagi butkasini qalinligi. Bu qalinroq bo'ladi, keyin o'zining kanallari bo'ladi, zavodskoy o'ziniki. Xo'p, yana nimasini ko'rsatamiz? Hozir yopib qo'yaylik. Undan keyin yonboshida ham eshigi bor. Bu Damas eshigiga o'xshab ochiladi, bilsanglar. Mana shu stikeri, zavodskoy xolodilniklar stikeri. Mashinamizni probegiga keladigan bo'lsak, qani ko'raylikchi, qancha yurdi ekan bu mashina. 19700 km masofani bosib o'tibdi mashinamiz. Hop. 19700, mana orqasi ishlab turibdi. O'chirib qo'yamiz, avtomat korobkaligi. Bu mashinani Koreyadagi narxiga keladigan bo'lsak, $20,500 tashkil qilyapti.